Assalomu alaykum, qo'y, qo'zi, qo'chqor ishqibozlari, chorva ishqibozlari, rahmatli do'st kanali ashaddiy obunachilari, akalar, qo'zi qo'chqorlarni go'zallari, puli yengillari, orqa oldi kelishganlari yetib kelgan. Soni 13 bosh, yosh oyliklari 5 oy, 6 oylik atrofida qo'zini haqiqiy go'zallari kelgan akalar. Yemga bemalol tashlayverasiz akalar, o'ylab o'tirmasdan. 5 oy, 6 oylik suyaklari yaxshi, orqa oldi kelishgan varianti. Akalar, bularda bo'ladigan joyi, narxi hammani qiziqtiradigan joyi, ammo qo'zini ham haqiqiy bo'ladigani olib boqing akalar, inshaalloh dumbasi ham kelishgan, oldi go'shtlari ham, bir to'shlari ham chiroyli narsa akalar, xudo xohlasa hammasi. Hop, tamom. O'zlarimiz haqiqiy go'zal. 13 dona akalar, bir joyga akalar 2 million 600 ming so'mdan qo'yayotgandik, unaqa emas. Bugunga bonus 2,5 million so'mdan bir joyga bo'lsa ketdi. 5-6 ta oladigan akalar ham telefon qilaverasizlar, xudo xohlasa 100 ming so'm farq qiladi akalar. Mana. Aloqa chiqaverasizlar akalar. 2 million 500 ming so'mdan akalar 5 oy 6 oylik qo'zi qo'chqorlar akalar. Bo'ladigan joyda akalar 13 bosh aloqa chiqasizlar. Xudo xohlasa dastlabki xizmatimiz vodiy bo'ylab Toshkentgacha umuman mutlaqo besplatno holatda. U yog'iga endi Toshkentgacha biz bo'ynimizda, u yog'ini keyin kelishtirib yo'lda qilib yetkazib beramiz inshaalloh.